Qanchadan bo'ldi savdosi? 64 ming. 64 mingdan taroziga mana aka. 549 kilo 64 mingdan bob barakalar akalar. Oyanga sotganga baraka bersin. Beskitga boy aka. Beskitga. Ya bunasi bor. Nech kilo? O'zi o'tib beradi. Yani o boşak şekeri. Barakasini bersin akalar. Oyanga sotganga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Alo'z kanali obunachilar, YouTube ishqibozlari. Bugun 27-mart hafta kuniga Juma ulug' ayyomga hammalarni juma ayyomlari bilan tabriklaymiz akalar. Bugun Farg'ona viloyati Quvasoy Behizorga tashrif buyurganmiz akalar. Bular qarang kirishlarni. Juda go'zal ekan, lekin mashinalari. Agar katta kichik buqalardan birinchidan boshlab bozor avjida bugun bozorlar to'lgan. Qaranglar. Bozor to'la, har bitta mol ustida savdosi bo'lyapti akalar. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlaymiz. Xudo xolasa. Bemalol kelib ko'raverasiz. Boyaga nech pul qildingiz? 32 kam bo'lar. Toz o'rtog'im 30 so'rayapti. 32 gacha kami bor narxi. Bilan molni bitta ko'rsatib beraman. Ko'ringlar mana molni akalar. Mana shu birinchi mol. Bozorlar lekin avjida, ko'ringlar. Odam sig'maydi. Yurishga imkon yo'q. Qo'ldan kelgancha olib beraman. Yaxshi mol ko'rinmay qolgan joylarda to'g'ri tushunasizlar. Boy aka nech pul bo'ldi? Bilmadim men. Voy. Kim biladi bu nech pul bo'ldi? 35 millionga bo'lib baraka bo'libdi akalar mana. Oyanga sotganga barakasini bersin. 40 pil usta bo'ylar. 35 million. Chetdi. Voy bu odamni qaranglar, sig'maydi bu. Ancha kasallar tarqalib akalar bozorlar yurib zo'r xudo xolasa. Mana uni qarang, dumba sovoribdi. Voy aka bu ablikol kimdan aka? Nech pul deyapsiz voy aka? 37 million berish. Qancha narx aytilgan? Tirig'mi? Bozorda pishiq odamlar shu ekan. Yo'q. 37 million. 37 million berishyapti, berilgan yo'q. Narx aytilgan yo'q akalar. Biri 35 pil usta. Oma dumba sovoribdi mashinaga. Barakasini bersin. Ketdik. Ba'da nima bo'lyapti ba'da? Boyaga qanchaga savdo bo'lyapti? Balunja? Mana shunisiga savdo bo'lyapti. Nech pulga chiqdi? Qanday to'g'ri kelmaydi? Avtomobil odam zotiga o'z boshqa zotga to'g'ri kelgan. Qanday siz to'g'ri kelmaydi? Boyaga nech pul qildingiz? Ha? To'g'ri gel. Nasıl verdiniz? Nasıl veriyorum? Ha? 30 veriyorum. Evet. Tikasi 40'a vermeyeyim. 61,5 dan taroziga savdo qilishyapti akalar. İşte savdosi bo'lyapti. Nasib barakasini ko'ramiz. Bu savdosicha cho'ziladi shekilli. Biz bo'lsa tezda ko'rsatib beraveramiz qo'ldan kelgancha. Bu yerda ham savdo bo'lyapti. Aka, mana shunga savdo bo'lyapti. 26 million aka. 26 millionga savdo qilyapsizmi? 26 millionga. Yaxshi bo'lsa uzr. 26 millionga chetda savdosi bo'lyapti. Bo'ylab bir 35 pil usta xudo xolasa. İşte savdosi bo'lib turibdi. Nasib barakasini ko'ramiz buni ham. Ketdik. Acha kimdan ekan bular? Ha, ular ko'ringlar. Egasi yo'q ekan mollar. Baylab qo'yishga egasi yo'q. Voy, mana ular qarang, shved parodalar. Aka, shvedlar kimdan aka? Shaka ketdi ekan. Narxidan xabaringiz bormi? Yo'q. Ular ham egasi yo'q. Voy aka, bu shvedlar kimdan aka? Narxidan xabarlaring yo'qmi? Ularda ham egasi yo'q-a? 2 kam 24. 2 kam 24 millionga savdosi bo'pti buni. 23 million 800 mingga. Bo'ylab 40 plus minusda.
Barakasini bersin. Çok mollar egasi yo'q. Bitta egasi borlar. Ba'zida ham savdo bo'lyapti. Boyaga qaysiga savdo qilyapsiz? Olagami? Necha pul? 21 million 700 mingga savdosi bo'layotgan mol ko'rsatamiz akalar. 21 million 700 mingga savdosi bo'lib turibdi. Bo'ylari 30 ming xudo xolasa. Bu tarafda ham mana savdolar avjida, faqat savdolar. Boyaga qaysini savdo qilyapsiz? Necha pulga chiqdi? 22 millionmi, 23 million? 23 millionmi? 23. 23 millionga savdosi bo'lyapti mana shu. 30 plyusda xudo xolasa. Yonidan ham ko'rsatib beraymi shuni? 23 millionga savdosi bo'lyapti. Shuraya buzmagan shekilli bu hali o'zi. Nasib barakasini ko'ramiz. Ketdi ham savdolar avjida. Boyaga necha pulga chiqdi? 23 millionga chiqibdi savdosi. Buni ko'ringlar. Biri 25, biri 30 plyusda deylik. 23 millionga savdosi. Necha pul narx aytilyapti aka? 30 million. 30 million narx aytilyapti. 23 millionga chiqibdi mana savdosi. Yonidagi qancha ekan aka? Nerx pul aytilyapti? 30 million. 30 million. Bu ham 30 million narx aytilyapti. Qara. Ya Allah, assalomu alaykum. Ahmad tova. Ular ko'ringlar. 125 plyusda bo'ylar, 30 ga yaqin xudo xolasa. Aka necha puldan aytyapsiz? 48 million. Nimaga? 48 million aka? Ha, ikkitasimi? Bu ikkalasiga. Ben o'ziga 48 deyapsiz ekan. 24 dan 48 milliondan aytilyapti. Bularni ko'ringlar. Orqalari mashina ekan. Acha kimdan ekan bular? Bu ko'zmat 36 ga savdosi bo'ldi, bu ikkalasi. Ha, olindimi? Ikkalasi 36 millionga olinibdi, akalar mana. Oyanga sotganga barakasini bersin. 36 millionga bob barakalar. Boyaga sizdanmidi bu? olinibdi. Aka, charchamaysiz. 36 gami? 36,5 millionga olinibdi, akalar bular ikkalasi. Yonidagi narxi necha pul ekan boyaga? 18,5 bo'ldi baraka. Bunisi 18,5 ga barakasi bo'pti aka. O'zingiz oldingizmi? Mol olib chiqmadingizmi aka? Ha, o ko'rinchidagini. 17 million 700 ga buni sotilibdi mana. 17 million 700 ga bob barakalar bo'pti buni akalar. Halilar savdolar vahshiy avjida, bozorlar mo'shni. Oyang sotganga baraka bersin. Mana uni qarang turishdi. Do'konning bolasi bo'ladi. Orqalarini. Orqalariga ahamiyat beringlar. Vahshiy ayiq polvon bu. Aka, yoshiga to'ldimi bu boyaga? Endi to'layapti. Endi to'layapti. Mo'shni yeganligi oyoq qo'llar. Narxi necha pul deyapsiz aka? 30 kam. Qancha qildi bozor? 23,5 millionga savdo qilishibdi akalar. 30 million kami bor narx aytilyapti. 23,5. Bu molga ancha arzon so'rab qo'yishibdi lekin. Qaranglar, molni lekin vahshiy go'zal ekan. Aka, dehqonchilikmi bu? Bitta xolosmi yo yana bormi? Shu xolos ha. Bozoringizni bersin.
Mana akalar kattalaridan yoshlariga ham ko'rsatib beraveramiz. Hop, bo'ylari bir 10 plyusda. Aka, narxini necha pul deyapsiz? 20 million deyapmiz, shunday kami bor aka. 20 million shunday kami bor. Qancha qildi bozor? Bozor 17 qildi aka. 17 million qildi. 20 millioncha kami bor. Aka, bu yoshga to'lmagani 7-8 oy bular, ha? Tag'a bilan 7-8 oylik, o'sha 5-6 oylik aka. Ha, qaranglar. Moshni ekan bo'ynilari ham. Hamma yo'g'i kelgan. Orqalari oldidan. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? Bormi bulardan yana? Bulardan mana ikkita bor yana, qizil bilan. Bular ham sizdan, ha? Bularni ham ko'rsatib bering. Ko'ringlar orqalarigacha. Bunisi polvon ekan, ha? Boy aka, bularga necha pul deymiz bularga? 20dan 40 voha deyapti. 20dan 40 qanchaga chiqdi savdosi? Ana suvda bo'lgan ham 17 so'ra. Buni 17 so'ra. Ayiq ekan, lekin, ha? 17 so'rashibdi unisini. 20dan 40 million narx aytilyapti. Ikkalasi bitta, ha? Nomer qo'yamizmi aka qiziqqanlarga? Ayting. 90lik. 834 83 qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasalar bu variantidan, xohlasalar bundan. Hammasi lekin moshni ekan. Turulari, orqa oldilari. Bozoringizni bersin-chi. Bu tarafda ham mana. Buni qarang. Alaykum assalom aka. Bo'yi 10 plyusda, xudo xolasa. Boy aka, narxi nechi pul? 20 million narx aytilyapti. Orqalari ham hammasi go'zal, xudo xolasa. Oyoq qo'llari uzun ekan. Qancha qildi bozor aka? 17,5 million qildi bozor. 20 million narx aytilyapti. Ammo tiniq narsa ekan aka. Obunachilarga arzon beramizmi? Beramizda. Ayting nomerni. Yangilar olishsa arzon qilib beramiz. Ayting nomerni. 90lik 840 1101. 1101. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Krasotkani qarang, cho'tkimi? Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Bu sotilib ketsa boray yana. Serobdagi. Bozoringizni bersin aka. Ularni qarang, aytdim bu qochalarni. Juda go'zal edi. Chekini sotgan odam beradi o'zi. Hamma aytda shu. Ahmadi. Boy aka, necha pul savdo qilyapsiz? 28. 28. Qaysilarga? Mashinani gayi Bu ikkalasiga? O'shanisilarga 28 millionga savdo qilyapti, 14 milliondan. Mana. Aka, bularga necha pul narx aytilgan? olganing qoladi. 15,5 dan. Bular mesniya bular, ha? 15,5 dan ekan bular. Oğlan Qirg'iz bor. Mo'ychalasi Qirg'iziston ekan. Ey, uyatsiz. Ha, berdingiz bo'lsin. Qanchaga? Yetmasa yetmaganini beraverasiz. Qachon? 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 Yanaga haftaga topalmay oldi. Yanaga haftanimi hozirmi? Naqdini gapiring. Bo'ldi, tamom. Cho'ntak o'shani ko'taryapti. Yanaga beradi. Mayli, beraman, ma'qul. Hozir hech kim ma'lumdek qiziqqan yo'q hali. Bozor ham sust ko'ryapsiz. Siz naqd pulni oling, bo'ldi. Arzon lekin dangal ekan. 29,5 ga sotdim dedi. 28 million savdo qilyapti. Biz ham borib o'sha 1 so'm, 2 so'm masol agar foyda qilayotgan bo'lsa, boy yem olamiz, o't olamiz, o'sha bilan mashin nevaralar boqadi shu. Men boqmayman biz. Qiyilmang, qiyilmasa bor barakat boring. O'g'lim bersin. Ha, normal zo'r boq qo'y. Mashina akani qilyapman, mashina akani qilyapman. O'sha cheki ham o'zimizga manga yetalab olib kelyapti. Bor baraka. Aka, aytasizlar o'zlaring. Endi olishga qarab
Mollar ko'ringlar mana. Mana shularga savdo bo'lyapti. Orqalarini ko'ring. Shikarasiga. Oshtoga bitmadimi? Oshtoga Daniel aka zo'r savdo qildi. 28 ming. Bunda oshig'i endi u buni hozir omoni bunga yem berisham 1 kilo yemni ham falon pulga olasan. To'g'ri aytyapti. Nasib barakasini ko'ramiz buni ham. Buni ko'ringlar. Bu ham polvon narsa ekan. Bu 10 plyusda bo'ylari, xohlasa. Orqalarni. Boy aka nech pul deyapsiz? 20 deyapmiz, kami bor. 20 kami bor. 18 millionga savdosi bo'pti buni. 18 ga berilmayapti. Onasi ham katta mol shekilli. O'zimizda eski mollar. Ha, dehqonchilik deymi bu? Arsifti moli, arsifti. Arsifti moli. Bormi yana bunaqalardan? Bor. Nomer qo'yaylikmi, telefon nomer? Ayting. 97lik. 97lik 709 709 51 52. 51 52. Yana bo'laymi? Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqarasizlar. Yana bola ham bor, o'zimizni dehqonchilik deyapti mana. Xotirjam. Bozoringizni bersanchi. Rahmat. Vaqtda ham mana savdosi bo'lyapti. Ana. Sifat go'zal. Voy aka nech pulga chiqdi savdosi? 30 millionga o'tib berdi. 30 millionga o'tib berdi deyishyapti. Qancha narx aytilgan aka? 32 million narx aytilgan. Qirg'iziston a? 32 million narx aytilgan, 30 millionga o'tib berishyapti akalar. Mollar ko'ring. Buni qarang, sifatini. Juda go'zal a. Aka serobmi bulardan? Serob. Aytamizmi nomer? Ayting. 91lik 651 651 32 32 qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqarasizlar akalar. Xudo xolasa bular sotilib ketsa yana serob deyapti. Qirg'iziston barodi ishqibozlariga. Bemalol aloqaga chiqib barakasini qilaverasiz. Bozoringizni bersin. Sazo qildim boshqa qilingdan Voy aka nech pul savdo qilyapsiz? Savdo qilmayaptimi? 4,5 bersam nosh qilyapti. O'sha qo'lda aka, u qattiqroq silting o'zini ham, hammani qo'llarini uzib yuboryapti bu odam. Moshli silting aka. Bozorni ko'raymi? Montor qilyapti o'sha. Bozorlarni qadr yetganda qadrga yetish kerak. 50 so'm 100 so'm maydalashni 14,5 so'mga sekadish. Yo'q. 14,5 million so'm bo'lsa. Zo'r bo'pti, bering unda aka. 14,5 million so'm. Moshli savdo. 14,5 millionga mana savdo qilib qo'yapti. O'zi nech pul aytgansiz aka? 16 million. Oz kami bor. 16 million oz kam. Oz qopti-yu marraga. 14,5 deb 15 ga berar ekanda aka. Aka, o sherigim o'lib ketgandi deysiz-ku. Nimaga o'ldi? Nima bo'lib o'lgan u? Mahsulot yetib keldi. Dadam tasherigim. Aka bu video rekka chiqadi aka aniq. To'sib turishingizni qarang, mana zo'r gap kabi. Mana oldim bo'ldi. Karta nomer yozib oling-da. Bozoringizni bersan. Yosh buqachalarga ham keldi akalar mana. Bir pilusda deylik, bir minus xudo xolasa. Do'stim, hammasi o'zlaringdanmi? Mana 6 ta. Bundan tashqari yana bor, yo'qmi? Bor. Tagi seroq.
Olami, qorami, qanaqasidan so'raysizlar? Hammasidan bor. Orqalarini ko'ringlar. Orqalari ham mo'shni. Bular ja bo'lsa 3-4 oylik bo'lsa kerak-a bular? Yo bormaganmi 3-4 oyga? 6 oygacha bor. Mana og'zida kangulari bor. Narxini necha pul deymiz bularni? 13,5 dan kam. 13,5 dan kam bu. Eng balandini necha pul qilishdi savdo? Shu ikkalasini 25. 12,5 dan. Voy bermadilaringmi? 13,5 dan ozgina bor ekan-da, bo'lmasa kami, ha? Ko'pmas ekan. Bir 200 metr atrofida bor ekan xolos akalar kami. Qaranglar, omalar nechta so'rasalar ham bor, mollar sifati go'zal, sog'liklari joyida hammasini. O'z ishlarini ochib berish. Go'zal. Nomerni ayting. 91lik 326 85-99 qiziqqanlar. Hozir rasa payti bulardi akalar. Olib qo'yasizlar. Yerlaring bo'lsa yo boshqa bo'lsa, odamlar dalaga berib yuborsalaring ham 300 ga mashinani olib, ko'zi qonga to'lib qaytib keladi akalar. Xudo xolasa hozir rosa payti bo'ladi olishdi. Bozoringizni bersin do'st. Ketdik bu tarafda ham. Bular ham juda go'zal ekan, lekin qop-qorasida, hali qip-qizilidan. Aka bittami bular? Ko'ringlar mollarni oldin. Bir pilusda xudo xolasa bo'ylari. Orqalarini ko'ringlar. Yosh. Asa bo'lsa 3 oy 4 oylik bo'lsa kerak bular, aka. Narxini necha pullarnimiz aka? Aka bir joyga 13,5 dan kam bor ekan. Voy, mana narx bo'lar ekan-ku. 13,5 dan kami bor deyapti bir joyga bo'lsa. Qaranglar. Moshni mollar. Sifati ham go'zal. Balandni necha pul savdo qilishdi aka? Aka hozir bundan tashqari bu 5 o'g'li 12 dan so'rashdi. Bundan tashqari bu 5 o'g'ini 12,5 dan so'rashibdi. Mana. Uni 11 million 200 so'rab turishdi. Mollar lekin hammasi joyida akalar. Shu aytganimdek hozir rasa payti bularni olib qo'yishdi. Oldilarini ko'ringlar. Bir-biridan go'zal. Sog'liqlari joyida, xudo xolasa. Bir hafta kafolati bor. Bir hafta kafolati ham bor. Akalar bunaqalar serob bo'ladi bu akalarni. Nomerni aytib qo'ying aka. 91lik 492 8991 qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaveringlar. Akalar chiroyli qilib beradi. Xudo xolasa dastavkasidan muammo yo'q. Kelishilgan holatda O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Nechta bo'lsa mana. Bozoringizni bersin aka. Ketdik. Voy, mana uni qarang sifatini. Mana sifat. Buni qarang. Voy aka necha oylik bu? 7 oylik. Polvon narsa ekan, orqalarini ko'ringlar. Narxi necha pul deyapsiz? 20 deyapman. 18,6 ga bermadi. 18,6 ga berilmabdi. 20 million narx aytilyapti mana. Ko'ringlar. Moshni. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilikga nomer aytib qo'yamizmi? 93lik 93lik 896 896 55 55 11 11. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Mol dehqonchilik ekan. Bozoringizni bersin aka. Sifat juda go'zal. Bularni ko'ringlar mana. Ikkita, biri 10 plyusda bo'ylari, xudo xolasa. Biri 15 ham chiqsa kerak xotirjam. Ikkalasi ham bir xil, yoshlari ham bir xil. Necha oylik bular? Mana. Agarlar lekin yoshiga to'lmagan, ja bo'lsa 8 oylik bo'lsa kerak. 8-9 oylik. Narxini necha puldan deymiz bular? Jupiga. Qancha savdo qildi? 37 qilishdi. Necha pul deyapsiz? 40 mi? 20 milliondan 40 million. Akalar. Alouz. Avvalda bu bola bana 100 dolar bergan, postoyan yo'qlar. 40 million narx aytilyapti. Menimcha mana unisi chiqib 1,5 million qimmatroq narxidan. O'sha 21 ga 19 mi chunki buncha kattaroq ekan, bunga qaraganda. 37 millionga savdosi bo'pti.
Xudo xolasa serobmi bulardan? Ikkita xolosmi? Nomer qo'yamizmi qiziqqanlarga? Sotib yuboramizmi? Ben eski telefon qo'yayım ben bilaman. Voy qayerdan bilasiz, tog'a? Abi hech kim qilmaydi. Shu deganiga ham telefon qilib bezitib yuboringlar mana shu mollarni akalar. Ayting nomerni. 91lik 119 0232 qiziqqanlar. Bemalol telefon qilinglar. Akalar xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beradi. Bozoringizni bersin. Ketdik. Akram boy nima bo'ldi? Bu sumkada hep pul ishlading-ku. Akalar, xo'p. Buqalarni kattasidan to kichkinasigacha chiroyli qilib ko'rsatib berdik. Obzorimiz yoqqan bo'lsa akalar, arzimagan mehnatimizga bittadan like so'raymiz sizlardan. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa biz chiqargan videolar muntazam ravishda birinchilardan bo'lib kuzatib borasizlar akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.